Assalomu alaykum, baxtli obunachilar, hurmatli aka ukalar, xudo xohlasa uchinchi tug'ishga o'zimizni jaydari mollarimiz to'g'rilarini taklif qilamiz, akalar. Xudo xohlasa sog'ilish yo'llari mana. Azizim ukam, olmang aka. Bo'lay aka. Charchamayapsizmi? Rahmat, xudo xohlasa. Obunachilarga ikki bosh molimiz bor. Kelishaveramiz. Mollar seroq. Necha litr sog'ayapsiz buni, xudo xohlasa, aka? Xudo xohlasa bundan ertagacha 13 litr, 14 litr sog'yapti. Bolasi Buqacha. Bolasi buqacha. Mana akalar, bolasi buqacha, xudo xohlasa. Narxini olsangiz bilyapsiz, aka. Narxi, aka, 44 million so'm kami bor. 44 million kami bor. 44 million kami bor. 44 million kami bor, akalar. Mana bolasi buqa, uchinchi tug'ishga, xudo xohlasa. 13 14 ta sutga beraveraman deyaptilar. Ekran nomer aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Dastlabki xizmatlarimiz bor. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Aka ukalar, mana ikkinchi